assalomu alaykum hurmatli kurash muxlislari, bugun Qashqadaryo viloyati Qamashi tumani Qaraqo'tamona qishlog'ida mana mehmondamiz. Bizni mehmon qilayotgan Tayson polvon, Ro'zim polvonlarni mana uyida mehmondamiz. Mana shu akamizga ham rahmat, bizni yaxshi kutib olib, yaxshi mehmondo'st qilyapti. Mana Baxshi akamiz ham mana kelgan Surxondaryo viloyati Sho'rchi tumani Ariq qishlog'idan mana shu Baxshi akamiz ham kelgan, mana polvonlar bilan o'tiribmiz. Mana shu o'tirishimiz abadiy bo'lsin. Surxondaryo Qashqadaryo polvonlari bir el aka ukaday bo'lib har doim mehmondo'stligi rishtasi ayrilmasin. Hammaga sog'lik salomatlik. Bizni mana shafyorimiz ham yaxshi, rahmat. Buxoro desa Buxoro, Xorazm desa Xorazm. Yildi xizmatida yursin, moshinlari benzini tugab qolmasin, uchar bo'lib yuraversin. Mana Sherbek polvonni otasi, mana Sherbek polvonni nima deydi, shu xonadonda doim yaxshi kunlar bo'lsin, yaxshi kunlar kelaverik. Nasib bo'lsa Ro'zi polvonni, Sardor polvonni, Tayson polvonni, bularni nasib bo'lsa olimpiadalar borib kelganda katta katta elga osh berib turganlarni mehmon bo'lib kelish nasib qilsa, otamurodaga omadingizni bersin. Rahmat. Mehmonlar sizlarni ham omadlaringizni bersin, ishlaringiz rivojlanib bo'lsin. Xush keldingiz. Hamma polvonimizga omad. Olimpiya chempionlari bo'lib nasib qilsa hammasi to'y to'y yig'ilashib ketib o'tsin. Izn nima izn nasib qilsa. Kirpi polvonni otasi deb tanishtiring. Kirpi polvonni otasi kurash anosini ashaddiy muxlislari desa ham bo'ladi. Hamma kurashdan qolmaydi. Yer yuzasida qanday kurash bo'lsa, kirpi va kirpi polvonni otasi bor. Sherbek polvonga ham gap yo'q. Meni eng ixlos qilgan polvonim Sherbek polvon. Ko'z tegmasin, travma olmasin, doim g'alaba cho'qqisida bo'lsin. Nasib xudo xohlasa mana ukasi ham mana Barkamol polvon, u ham Sherbekni izidan nasib g'alaba qozonaversin. Hamma Surxondaryo Qashqadaryo polvonlariga omad, birdek aql bo'lib yuraylik. Mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Nasib xudo xohlasa yana kurashlarda ko'rishguncha, ertaga nasib xudo xohlasa kurashlarda ko'rishguncha. Chambirning bosh darvozasini qorong'ini bersa, men borib shu chambirning darvozasini qorong'ini tuzatsam deb Nurovlidan duoi ruxsat olib, chambirning bosh darvozasini borib Ahmadsardar qorong'ini tuzatib yursin. Endigi gapni boshqa joydan eshitdik. Yat degan eli bor edi, Mahmudxon degan podshosi bor edi. Odamning nihoyatda chiroyligidan xalqi uni Suluxon deb qo'ygan edi. Bir kuni g'aflatda qolib, mamlakatini yov bosib olgandan keyin istagancha bir otim beliga minib sahroyi Kabirga chiqib, "Ey yaratgan Alloh, o'zim qo'lla. Oldin otamning belidan enamning qorniga o'tkazdi, keyin inson qilib dunyoga yaratdim. Bir mamlakatning podshohligini berdim, top panama top berdim, zar panama zar berdim. Senga nima qilgan gunam bor edi, bir kechada hammasini tortib oldim" deb yaratgan Allohga izillab jilay bergandan keyin oq sallali oq jelakli bir chol paydo bo'ldi. "Ey bolam, oting 7.5 gaz bo'ldi, qilichin 40 gaz bo'ldi, 3 kunlik jo'li bor, chambil degan eli bor, Qorog'lu degan sultoni bor, oldida 46 galabotir uli bor, shuna borib boshingni yetsa mamlakatingni qaytarib olib beradi" dedi. deb ko'zidan g'oyib bo'lib javob ketgan ekan. Shunday qarasa oti 7.5 gaz bo'lgan, qilichi 40 gaz bo'lgan, o'zi ham oq sallali oq jo'lakli bir ishon sifat bobog'a aylangan shunda
Otting beliga minib uch kecha kunduz yo'l tortib Chambilga qarab, Yor Ahmadstonlar turgan darvozaning ustidan boynog'i mehmon kelib qolgan ekanday.